Hammaga salom. Bu K-pop Hits Madina. Bugun sizlar bilan idollarning yashirin azobi haqida gaplashamiz. Entertainmentlar ularga qanday cheklovlar qo'yishi, bu haqida sizlarga hamma ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Qanunda videoni boshlasak ham bo'ladi. Bugun siz bilan porloq sahna ortidagi yashirinib yotgan K-pop haqida gaplashamiz. Bizga jilmayib ko'rinadigan idol asla qanday hayot kechiradi? Hech o'ylab ko'rganmisiz? Qullik kontraktlar. Ko'plab idol guruhlar 7 yoki 10 yillik shartnomalarga imzo chekadi. Debyutdan keyin ham ular pul topmaydi. Chunki kompaniya mashg'ulot, uy-joy, kiyim xarajatlarini daromadini ushlab qoladi. Ya'ni ustozlar, cholg'u asboblari, raqs, koreys tili, ingliz tili. Ruhiy bosim va stress, har kuni ideal ko'rinishga intilish, hattoki idollarni plastik operatsiya uchun majburlashadi. Hakerlar, bu narsa idolga qattiq stress, bosim berishi mumkin. Idol bo'lish orzuyim edi, ammo meni ichimdan yo'q qildi, deydi sobiq idol. Ozish va tashqi ko'rinish, bosim. Entertainmentlar idolga ideal go'zallik yuklaydi. Ular hatto bir kunda bir mahal 300 kaloriyali ovqat yeydi. Bu esa sog'liqqa juda zarar berishi mumkin. Shaxsiy hayot yo'qligi. Ko'plab idollar uchrashuv, hatto ijtimoiy tarmoqdan foydalanishni ham cheklaydi. Ular kuniga 12-16 soat ishlaydi. Fotosessiyalar, teleko'rsatuvlar, ko'plab idollar sahna ortida hushidan ketib qolganlar ham bo'lgan. K-pop dunyosi porloq, chiroyli, ammo shafqatsiz. Idollar biz uchun kuladi, biz uchun yig'laydi, raqsga ham tushadi. Siz nima deb o'ylaysiz? Idol bo'lish yaxshi yoki yomon? Kommentda yozib keting. Hali bundan to'zor videolar oldinda kutib turibdi. Video yoqqan bo'lsa like, komment, obuna bo'lib keting.